Salomatlik inson uchun eng qadrli ne'mat. Shuning uchun ham mamlakatimizda aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish, sohaga eng so'nggi rusumdagi texnologiyalarni jalb qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, xususiy tibbiyot tarmog'i ham jadal rivoj topib, mazkur yo'nalish ham xalqimiz salomatligini mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etayotir. Tibbiyot sohasida olib borilayotgan islohotlar natijasida qisqa vaqt ichida xususiy tibbiyot muassasalari uchun qulay shart-sharoitlar yaratilib, ular faoliyatini tartibga solish va litsenziyalash tizimi takomillashtirildi. Ko'rsatilayotgan xizmatlar hajmi va turlari yanada ko'paydi. Ayrim yo'nalishlardagi xususiy tibbiyot tashkilotlari hamda olib kelinadigan yangi tibbiyot asbob-uskunalar, butlovchi buyumlar, ularning ehtiyot qismlari va zarur materiallar uchun turli imtiyozlar belgilandi. Bu kabi imkoniyatlar samarasi o'laroq so'nggi 2 yilda Surxondaryo viloyatida xususiy tibbiyot muassasalari soni yana bittaga ko'paydi. Hospital Sultan klinikasini qurish va jihozlash ishlariga 35 milliard so'mdan ortiq miqdorda investitsiya kiritildi. Uning tantanali ochilish marosimida so'zga chiqqanlar sohaga qaratilayotgan va aholi salomatligi borasidagi ishlarni mamnuniyat bilan e'tirof etishdi. Shuningdek, qatnashchilar shifoxonada yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'lishdi. Ushbu tibbiyot muassasasi aholiga barcha yo'nalishda sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan. Albatta, mana oxirgi paytlarda tibbiyot sohasiga bo'ladigan e'tibor juda ham katta. Xabarimiz bor, prezidentimiz bilan tibbiyot xodimlarini ochiq muloqoti bo'lib o'tdi. Bunda prezidentimiz tomonidan ilgari suriladigan tashabbuslar, imkoniyatlar, takliflar, o'sha tibbiyot xodimlariga ular shart-sharoitlarni yaratish masalalari ko'tarildi. Barcha qilayotgan xatti-harakatlarimiz hammasi xalqimiz uchun, o'sha xalqimizning salomatligi uchun. Hozirgi kunda Termiz shahrida yangi xususiy klinika ish faoliyatini boshladi. Umumiy loyiha qiymati 35 milliard so'mdan ziyodroqni tashkil etadi. Klinikamizga oxirgi rusumdagi tibbiy asbob-uskunalar Xitoydan hamda Hindiston davlatlaridan olib kelindi. 70 o'ringa mo'ljallangan shifo maskanimizda hozirgi kunda 50 nafardan ziyod ish o'rni yaratildi. Ushbu xodimlar faoliyat olib borishyapti. Bugungi kunda klinikamiz respublikamizdagi barcha tibbiyot muassasalari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari o'sha chet el tibbiyot muassasalari bilan Rossiya, Turkiya va boshqa chet el davlatlari bilan birga hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Kelajakda murakkab operatsiyalar, murakkab tibbiy amaliyotlarni shu yerda hammasini amalga oshirmoqchimiz. Maskanda kasalliklarni eng yuksak texnologiyalar vositasida davolash uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Statsionar davolanish uchun ham sharoitlar hozirlangan. Har bir xona 2 va 1 kishiga mo'ljallangan. Hamda unda bemorlar uchun barcha qulayliklar yaratib berilgan. Ushbu shinam shifo maskanida bir vaqtning o'zida 70 dan ortiq bemor yotib davolanishi mumkin. Klinikada ishlayotgan mutaxassislarning asosiy qismi oliy malakali shifokorlardan iborat. Klinikada malakali tibbiy tekshiruvlar hosilasi o'laroq insondagi mavjud muammolar hamda kasalliklar aniqlanib, ularning oldini olish ishlari ham o'z vaqtida olib boriladi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan tibbiyot xodimlariga qaratilgan e'tiborlar va bunga bo'layotgan harakatlardan ruhlanib mana bugungi zamonaviy klinikalarda o'z ish faoliyatimizni yuritib va faoliyat ko'rsatib kelmoqdamiz. Biz klinikamiz oldiga juda katta maqsad va rejalarni qo'yganmiz. Kelajakda klinikamizda hududimizdagi chekka-chekka qishloqlarga va chet joylarga mobil xizmatlarni qo'yish rejalarga kiritganmiz va buni amalga oshirish niyatimiz bor. Bundan tashqari bizning klinikamizda ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarga kiritilgan bemorlar uchun bir qator imtiyozlar ham belgilangan. Xulosa qilib aytganda, mamlakatimizda so'nggi yillarda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan ijobiy o'zgarishlar, aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar darajasining ortib borayotgani, shuningdek, sohada qabul qilinayotgan me'yoriy hujjatlar tibbiyot sohasi davlatimizning ustuvor siyosatiga aylanib ulgurganini yaqqol tasdiqlamoqda.